بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه ثم أما بعد خجرة تحمينا بري الأول أول رسول الله صلى الله عليه وسلم جبر سورة نازل بولد وسورة yer yuziga hukmronlik qilgan eng katta ikki imperiyani janglari mag'lubiyat va g'alabalari haqida so'z bordi u ikki imperiyaki rum va fors imperiyasi bu haqida tushgan sura surati rum rum surasi edi shu suraning avvalgi oyatida olloh hazi jalla aytadi ye yettita oyat alif lam mim la rum في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون ألف لام ميم روم مغلوب بولد يقن بر يرد مغلوب بولد. ular bu mag'lubiyatlardan keyin hali g'alaba qiladilar yana bir necha yil ichida g'alaba qiladilar ishlar undan avval ham undan keyin ham ollohnikidir va o'sha kunda mo'minlar xursand bo'ladilar ollohning nusrati bilan xursand bo'ladilar olloh xohlaganiga nusrat beradi u aziz rahimdir ollohning va'dasidir bu olloh va'dasiga xilof qilmaydi lekin odamlarning ko'pchiligi bilmaydilar ular hayoti dunyodan zohirinigina biladilar va ular oxiratdan g'ofildirlar degan oyatlar tushdi ya'ni bu oyatlarni xulosa qilib aytganda rum imperiyasi fors imperiyasi bilan jang qilganligi va yaqin bir yerda ya'ni saudiya arabistoniga yaqin yer shom shimoliy tomonida yani ana o'sha yerda rum forsliklardan mag'lub bo'lganligi haqida gap ketyapti keyin olloh bashorat berdiki ular tezda bir necha yillarda hali g'alaba qiladilar yana haqiqatda shunday bo'ldi oradan yetti yil ba'zi rivoyatlarda to'qqiz yil o'tib deyilgan rumliklar yana qaytib forsliklardan g'alaba qildi shunda olloh aytyaptiki avval fors rumga g'alaba qilgani ham keyin rum forsga g'alaba qilishi ham hammasi ollohni amri bilan bo'ladi avvalu keyin va o'sha kunda ya'ni rumliklar forsliklarga g'alaba qilgan kunda mo'minlar xursand bo'ladilar ollohning nusrati bilan olloh xohlaganiga nusrat beradi deyapti ollohning va'dasidir bu alloh va'dasiga xilof qilmaydi lekin odamlarning ko'pchiligi bilmaydi ular faqat dunyoning zohirini biladi oxiratdan g'ofildirlar bu degani odamlar hamma ishlarni dunyoda bo'layotgan voqealarni faqat dunyoviy ko'z bilan unga qaraydi uni ortida turgan hikmatlar va olloh mo'minlarga tayyorlayotgan muhit vaziyat va oxirat ko'zi unaqa narsalar bilan qarashmaydi odamlar g'ofil deyapti odamlarni aksarii endi savol nima uchun rum bilan fors ya'ni ikkita kofir qo'pol qilib aytganda oq it qora it desangiz ham bo'ladi shular ikkalasi bilan bir biri bilan urushib yotgan holatida biz eng muqaddas deb bilgan kitob qur'onda namozlarda tilovat qilinadigan oyatlar o'sha siyosat haqida nozil bo'lyapti qo'pol e qilib aytganda yana qora it bilan oq ok, itni urushib yotganini nimaga biz namozlarda o'qiymiz mana bu dalilki qur'on bizga dunyo oxirat hayotidagi qonunlarni yani. o'rgatish uchun kelgan dunyo oxirat saodati uchun kelgan yani. faqat u oxirat masalalarini muhokama qilish uchun emas xususan qarang musulmonlar zaif davrida makka davrida katta katta davlatlarni siyosatlariga e'tibor qaratishlikka buyuryapti mana shu sura va mo'minlar shu toifalarda urushib yotganlarini haqqa eng yaqinrog'i bilan siyosiy ma'noda o'sha uşa bilan o'shalarni g'alabasi bilan xursand bo'lishligiga ishora qilyapti ularki rum chunki forsliklar majusiy otashparast dedi va musulmonlarni o'sha paytdagi eng katta dushmani makka ahli kofirlari o'sha forsliklarni yugurdagi edi va diyonat jihatdan ham ularga yaqin edi ammo rumliklar bo'lsa har holda ahli kitob edi ular musulmonlarga yaqin edi olloh azia qur'onda aytadi insoniyatni ichida iymon keltirganlarga eng yaqini o'zlarini nasroniy degan odamlar ekanini topasiz deydi ana shu uchun ham avvalda fors rumga g'alaba qilgan paytda mushriklar xursand bo'lgan bizni boshlarimiz ittifoqdoshlarimiz va bizni diyonatimizga yaqin bo'lgan diyonat ahli g'alaba qildi sizlarga yaqin bo'lgan diyonat ahlidan deyishgan ya'ni rumliklardan olloh hazijaa mana shunda bashorat beryaptiki u podadan avval chang chiqarmanglar hali hech narsa bo'lgani yo'q bir, bir necha yillik g'alaba bu g'alaba emas oqibat kimga bo'ladi shunga qaranglar deyapti ular bir necha yilda hali yana g'alaba qiladi rumliklar u bir necha yil aytdik mana yetti yil yoki to'qqiz yil bo'ldi tezda g'alaba qildi rumliklar qaytib forsliklardan o'sha kuni mo'minlar xursand bo'ladi dedi alloh ya'ni rumni forsga qilgan g'alabasidan va haqiqatda shunday bo'ldi xursand bo'ldi ham mo'minlar o'shanda hatto abu bakr roziyallohu anhu makka mushriklari bilan garov o'ynaganedilar makka mushriklari g'alaba qilmaydi rumliklar endi forsga degan abu bakr roziyallohu anhu mana shu oyatlar tushganda ko'chaga chiqib baqirib o'qib shu oyatlarni g'alaba qiladi ko'rasizlar olloh aytdi rasuli aytdi men garov o'ynayman kerak bo'lsa deb garov o'ynaganlar va haqiqatdan g'alaba qildi ham makka davrida musulmonlar aytyapman mana zaif davrida ikkita kofirni urushib yotgani haqida abu bakr roziyallohu anhu ko'chalarda chiqib gapirib yurganliklari va shunga kerak bo'lsa garov o'ynaganliklari ishoraki mo'min odam dunyoda siyosatdan g'ofil bo'lmaydi katta katta atrofidagi davlatlardagi masalalarda siyosatidan boxabar bo'ladi va o'sha narsalarda natijaga tayyor turadi mana shu oyat tafsirida ibn iba xotim rivoyat qiladilar alo ibn zubayr otalaridan rivoyat qiladilar men fors rumga g'alaba qilganini ham ko'rdim mana shu oyatlar nozil bo'lgan paytida so'ngra oyat bashorat bergan rum forsga g'alaba qilganini ham ko'rdim oradan yetti yil yoki to'qqiz yil o'tib ya'ni so'ngra musulmonlar ikkalasiga ham forsga ham rumga ham g'alaba qilganini ko'rdim deganlar yani. bularning hammasi bor yo'g'i o'n besh yil ichida bo'lib o'tdi ana shu rivoyatlar oyat hadislar ularni ma'nosida ulamolarni so'zlaridan kelib chiqib biz bugun holatimizda da xuddi makka davridagi holatimizga o'xshab turgan holatimizda atrofimizda katta katta ikki davlat amerika va ruslar yoki yevropa ittifoqi va ruslar urushib yotgan holatida ba'zi tanbehlarni berib o'tmoqchimiz bizga nimaga kerak ekan bu urushlarga kirishish desa sababini tushuntirdik mana uzun muqaddima bilan qur'on musulmonlarga ishora qilgan musulmonlar kirishadi ana shunaqangi urushlardagi masalalarga fikr bildiradi ulardan fursat kutadi demak o'n besh yil ichida mana zubayr aytayo'tganlaridek o'n besh yil ichida rom forsga avval fors rumga keyin rom va forsga keyin musulmonlar ikkalasiga ham g'alaba qildi demak olloh avval fors rumga g'olib qilganda fors orqalik rumni madorini quritgan keyin rumni forsga g'olib qilganda rum orqali forsni madorini quritdi nima uchun oxir ah, oqibat musulmonlar ikkalasini ham madorini quritish uchun ikkalasi ham holdan toysin keyin musulmonlarga yem bo'lsin bizni asl maqsadimiz mana shu bu yerda hozir ya'ni bu katta bir xushxabar musulmonlarga inshaalloh olloh katta bir imkoniyatlar tayyorlayapti amerika va ruslarni ukrainadagi urushlari ortidan inshaalloh o'sha kunda musulmonlar xursand bo'ladilar ollohning nusrati bilan bu urushlar urushlarhi amru min min va bad avvali ham oxiri ham ollohni amri bilan bo'lar ekan siyosiy o'yin deydi kimdir kelib to'g'ri ehtimol o'yindir lekin o'sha ishlar avval oqibat baribir avval oxir alloh Allah taoloning amri bilan bo'lar ekan musulmon tarzda biz faqat hayot dunyoni zohiriga qaramasligimiz kerak ekan ya'ni bu yerda o'yin bo'lyapti deb qarab o'tiravermaymiz o'yin bo'laversin o'ziga lekin biz o'sha o'yindan nimadir natija bilan chiqishlikka harakat qilishimiz kerak tayyor turish kerak musulmonlar mana haqiqatdan rum bilan fors urushidan keyin tayyor turgan musulmonlar iymoniy e'dodiy jihatdan tayyor turgan musulmonlar keyin ikkalasiga ham g'alaba qilishdi işte. bu xushxabar lekin shu asnosida endi yana ba'zi ibratlarni ham aytib o'tmoqchimiz olloh bugun mana qarang ukrainlar ustiga ruslarni tashladi olloh tashladi deyapmiz chunki hozir oyatda aytdik bu narsalar ollohni iznisiz bo'lmaydi nega shunday bo'ldi degan savol bunga hamma o'zicha aytaveradi lekin biz qur'on sunnat ko'zoynagi bilan bu narsalarga qarashimiz kerak olloh quronda biz ba'zi zolimlarni ba'zisini ustiga tashlaymiz degan qilgan gunohlari sababidan ukraina xalqi hozir mazlum bo'lib turgan bo'lsada ikki ming uchinchi yilda ikki ming to'rtinchi yillarda amerika iroqqa bosqin qilgan paytida ukrain soldatlar ham ana shu yerda ishtirok etgandi bir millionga yaqin balki ikki million deydi ba'zilar ikki millionga yaqin iroqliklar qatl qilingan va qanchasi undan ortig'i yurtidan quvg'in qilingan kıyın paytda amerika bosqini bilan ana shunda ukrain askarlari ishtirok etgan bu haqida amerikani sobiq generali mark ii aytib beradi iroq bosqinida amerika ittifoqi ostidagi davlatlardagi armiyani eng shafqatsizi ukrainlar armiyasi edi degan iroq xalqiga musulmonlarga eng shiddatli va shafqatsiz odamlar edi ular aytmoqchimanki mana oqibat zolimlarni tarafdorida bo'lish ularga yordam berish oxir oqibat o'zini ustiga ham zolimlar tushishiga sabab bo'lar ekan bugun chetda qarab turgan davlatlar mana yani bizlarni davlatlarga o'xshagan davlatlar eng katta ibrat mana bu narsa hech qachon hech qaysi zolimni tarafida turmaslik kerak bu oxir oqibat o'sha tarafini olgan odamlar o'zini ustiga zulm qilishligiga yoki boshqa birov zolim orqali ularni ustiga zulm kelishligiga sabab bo'ladi bu birinchi ibrat bu voqealardan bizga bugun shomda qancha zulm bo'lyapti bu ukrainadagi urush birinchi urush emas yer yuzidagi iroqda qancha urush afg'onistonda qancha urushlar bo'lyapti ana yani shu yerda musulmonlarni tarafida turish o'rniga ko'p odamlar hukumatlar o'zini boshidagi katakon davlatlarni tarafida turadi rus bo'lsa rusni amerika bo'lsa amerikani tarafida turib oladi xalqni tarafida turmaydi mana shularga ogohlantirish bu kuch kimda bo'lsa o'shani tarafiga o'tib olaverish uzoqqa bormaydi ekan man va bular shayton singari ekan insonni bir jarga olib borib yiqitadida keyin men sendan bariyman ya'ni men sendan endi yiroqman deb qochib yuboradi mana bugun ukrainani siyosatida g'arb bilan bo'lgan siyosatida mana shuni ko'rdik rusyani changaliga e tashlab endi chetda qarab turishibdixuddiki shayton insonga qarab kofir bo'l deydida de, kofir bo'lgandan keyin men sendan endi bezorman deb chetda turib oladi degan alloh bu ham xuddi shunday qilyapti bu birinchi ibrat ikkinchi ibrat bugun ba'zi musulmonlar ba'zi ularki soddaligidan kimlaridir kimlaridir esa bilib turib o'sha kattalariga yoqishlikdan bir balandparvoz gaplarni ko'tarib yurishardi demokratik davlatmiz suverenitet davlatmiz hamma davlatni o'zini hozir suvereniteti bor o'zini hududi bor u qirq beshinchi yillarda qolib ketdi davlatlar de. davlatlarni de bosib olishi hozir boshqa zamon hozir dunyo bir butun bo'lib qoldi degan gaplarni ko'tarib yurgan musulmonlarga mana bu bo'layotgan voqealar bir tarsaki bo'ldi u bechoralar o'ylardiki bugun musulmon millat oyoqqa tur olmaydi nimaga desa de butun dunyo da bitta davlat bo'lib o'lgan yani unday emas ekan mana butun dunyo hech bitta davlat bo'lmagan ekan davlat suvereniteti degan bir balandparvoz gaplar bekor ekan qani mana ukrain davlatini suvereniteti butun dunyo qo'l qovushtirib turgan holatida qarab turibdi faqat tahdidlar og'zaki yoki iqtisodiy sanksiyalar qo'yish bilan tahdid qilyapti amerika yoki g'arb davlatlari maa lekin hech kim hech narsa bir fe'liy harakat qila olganligi yo'q russiyani qarshisida ukrainani suvereniteti poymon qilayotgan paytda demak musulmon odam u kofirlar o'zlari amal qilmayotgan qonunlariga amal qilishimiz kerak deb musulmonlarni bosdi bosdi qilib o'tirishligi yaramaydi bizni maqsadimiz bu yerda qaysidir bir, bir kofir tarafida turishlikni musulmonlarga aytmayapmiz ibrat bizga bu musulmonlar o'zi oyoqqa turmoqchi bo'layotgan holatida uni bosmaslik kerak qanaqangidir kofirlar amal qilmaydigan qonunlari yoki davolari bilan bu ikkinchi bir ibrat uchinchi ibrat bu eng muhimi bu hukumatlar o'sha hukumatlarni chizig'idan chiqmaydigan mullalar va o'shalarga muxlis bo'lib yurgan odamlarga tegishlik shu paytgacha ko'pchilikdan eshitardik bu jihod jinoyat terrorizm islomda unaqangi narsa yo'q deb endi olloh asrasin bugun mana shu quturayotgan davlatlar rusiyami g'arbmi amerikami qaysi biri bo'lsa ham olloh asrasin biz uni ravo ko'rmaymiz hech qaysi musulmon o'lkaga agar ukrainaga bosqin qilib kirganidek seni yurtingga ham bosqin qilib kirsa va bu ehtimoldan yiroq narsa ham emas biz uni xohlamaslikdan o'shanda sen hukumatlar ya'ni diniy rahnamolarga jihod yo'q deb farmon berib qo'ygan bo'lsa shu paytgacha ularni shu ruhda tarbiyalagan bo'lsa va ular keyin xalqni shu ruhda tarbiyalagan bo'lsa keyin bosqin qilgan bu davlatlarga qanday qarshi turasan umrida urushni ko'rmagan urushni yomon ko'rgan xalq u bosib kelgan davlatga qarshi tura oladimi davlat suvereniteti demokratik davlat qirq beshinchi yildan beri ittifoqimiz bor degan gaplar bilan tarbiyalangan millat keyin o'shanaqangi bosqinchilarga qarshi tura oladimi hech qachon bugun mana buni ukraina misolida ham ko'raverasiz hali bir kunlik urushdan askarlar ma'naviyati qanday tushib ketyapti xalq ma'naviyati qanday tushib ketyapti hatto prezident ma'naviyati tushib ketgan shu darajadaki ukraina prezidenti russiyaga chiqib har qanday kelishuvga tayyormiz deyapti har qanday ittifoqqa rozimiz men russiya prezidentiga qo'ng'iroq qilyapman ko'tarmayapti deydi bu ochiqdan ochiq açıq zillat taslim bo'lish bir kunlik jangdan bu nimani natijasi chunki insonlar jangga tayyorlanmagan aqidaviy iymoniy jihatdan u iymon yo'q ham o'zi keyin bu jangda quruq vatanni himoya qilish degan tushuncha bilan iymon paydo bermaydi har qanday davlat urush qilsa xuddi shu g'oya bilan urushga kiradi bizga bunaqa paytda ollohni kalimasini oliy qilish shahodat ma'nosidagi tayyorgarlik ana shu foyda beradi boshqa balandparvoz gaplar hech kimga bermayman seni vatanin degan gaplar emas shuning uchun nima qilish kerak hukumat diniy odamlarni dindorlar xalqni mana shu ruhda tarbiyalash kerak shahodat ruhida quruq vatan uchun emas olloh uchun u vatan tuproq ehtimol bugun keladi ketadi lekin olloh boqiy ollohni kalimasi boqiy ana shu yo'lda jonini ayamaslikni tarbiya berish kerak shundagina biz himoya qila olamiz har qanday bosqindan dinimizni yurtimizni o'zimizni ahli oilamizni hammani mana bu uchinchi ibrat eng muhimi shu shuning uchun ham bu voqealardan bizni tayyor bo'lishimiz kerak deganimizda maqsad shu edi mana shu idodiy iymoniy e'tiqodiy jihatdan tayyor bo'lish yana takror aytamiz biz hech qaysi kofirni tarafida turib bu muammolarda o'ralashishlikniu ni tarafdori bo'lishlikni buyurmayapmiz lekin ba'zilar savol beradi shunaqa vaziyatda bir kofir bilan bir kofir urushib turgan paytda biriga najot so'rash dinimizda hukmi qanday deydi mana yuqorida o'tgan oyatda aslida ishora bo'ldi agar siz shu ikki jamoatdan birini haqqa yaqinroq deb bilsangiz islomga o'shasiga g'alaba so'rashingiz kerak bo'lsa g'alabasi bilan xursand bo'lishingiz mumkin ekan men haligacha bu ikki jamoatni lekin qaysi biri shunaqaligini aniqlay olmayapman shuning uchun hozir men ochiq gapirmayapman bu yerda mana shu oyat tafsirida ibn kasir rahmulloh aytganlar ollohning sunnatlaridan biri shunday ekankiollohning sunnati shunday joriy bo'lgan ikki urushib turgan toifaning haqqi eng yaqiniga olloh nusrat beradi va oqibatni unga qiladi garchi avvalda mag'lubiyat bo'lsa ham masalan mana fors bilan rumni aytdik birinchi fors g'olib bo'ldi lekin oqibat rumga bo'ldi nega chunki u haqqa eng yaqin toifa edi kofir bo'lsada buni mana yuqoridagi oyatda ham aytdik natijaiymon keltirganlarga eng haqqa shu eng yaqini o'zini nasroniyman deganlar ekanini topasiz degan bu vaziyat juda mushkul buni biz yana aytaman xulosa qilmoqchi emasmiz faqat umumiy ibratlar va nusrat xushxabarini bu yerda eslatib o'tmoqchi bo'ldik nimaki to'g'rilik bo'lsa bu gaplarimizda ollohdan nimaki xato bo'lsa bizdan nafsimizdan va shaytondan olloh rasulindan ba